Hurmatli obunachilar, bu yerda benzinda yuradigan, ya'ni shinri avtomobillari kichkinasidan qo'sh balonlisidan va passajirnisidan. Qaysi birini oldingiz? Qaysi kattasi? Ya'ni T50-ni oldingiz, qo'sh balonlisi. Ha bu bemalol 3 tonna, 4 tonna yukda ko'rdim demaydi. Ya'ni oldir sol, qo'shri sol. Xullas, azag'i minasiz. Qayerdan so'z ekan? Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on. Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumanidan ekan. Akamiz obunachi ekan bizga, Afsona TV'ga obunachi ekan. I Afsona TV'dan ko'rib keldingiz, to'g'rimi? Shuna bo'ldim ya, men o'zim aytayapman juda. Afsona TV'dan ko'rib. Afsona TV'dan ko'rib keldingiz. Gap yo'q. Nima deysiz, meni ko'rdingizmi mashinani? Meni ko'rdim, juda ajoyib. Yaxshimi? Bu hozir ko'pchilik nima deydi-yu, masalan, haligi Joski qattiq deyishi mumkin, lekin yuk bossangiz, bundan yumshoq mashinani o'zi yo'q bo'lib qoladi. Shu taraflari bu. Chunki bu o'zi o'z nomi bilan gruzovoyda bu. Kia olmoqchi edi, Kia'dan ko'ra buni maqtashdilar. Ha, demak, Kia olmoqchi edingiz, Kia'dan ko'ra buni maqtagan uchun yangi-yangida. Albatta, buni masalan 2022 bo'ladigan bo'lsa ham, bemalol bir 5-6 oy, 5-6 yil buni razxodsiz minasiz, xudo xohlasa. Metan dahshat o'rnashadi. U metanga ham joylari bor, ko'rdingizmi? Samarqandga borasiz ekan endi-da, buni minib ketasiz ekan xudolar. O'zingiz minib ketasizmi? Gap yo'q. Dadangiz bilan keldingiz. Ha, akangiz bilan keldingizmi? Qachondan beri ko'rasiz aka buni? Yaqin bir 10 kun 15 kun oldim. Ha, 10 kun 15 kun oldim. Ha. Ha, yaxshi, yo'qqan bo'lsa, gap yo'q. O'zingiz nima ish qilasiz bunda endi? Nima endi? Meva qilamiz. Ha. Ya'ni ko'chaga chiqib bir ish qilish uchun, to'g'rimi? O'zingiz uchun bas. Ha. Biznes qilaman deb qo'ya qoling, aka. Ko'mir tashiyman deyapsiz. Demak, ko'mir olib chiqib sotasiz. Bu og'ir yukni mehnat qiladigan avtomobilda, aka. Nech pul bo'ldi, aka? Opshiy summa. 18400 dollar. 18400 dollarga olib chiqib ketyapsiz. Shunaqa. Gap yo'q. Oldindan to'lov qancha qildingiz? 98 million. Necha yilga bo'ldi? 1 yilga. Oyiga 12 million. O'rtoqlar 98 million to'ladi mana Shenri avtomobiliga, T50 ga. Ya'ni 1 yilga variant qilib berdimi? 1 yilga variant qilib berdi. Bu kredit qilib berdi. U через bank bo'ldi. Ha, bankda endi o'zingiz yopib o'rasiz, lekin, ha? Avtokredit bo'ladimi shunda? Gap yo'q. Akalar bemalol kelib sotib olishlari mumkin. Mana yangilik kiritib qo'ydik. Bu yerda ko'ryapsizlar. Shenri avtomobildan, ya'ni T30L degani bor, ya'ni passajirni mana bu avtomobilda elektromobili kelgan, mana bu tarafda turibdi. Albatta buni obzorini qildik. Videoda ko'ramiz oxirigacha, like bosib kanalga obuna qilib qo'yamiz. Afsona TV yaxshimi, yomonmi? Shu haqida ham ma'lumot berib qo'ying. Zo'rmi? Gap yo'q aka. Omadingiz bersin. Sog' bo'ling aka. O'zim ko'rib turdim. O'zim bari meni kelgan o'zi, ha. Ha, mana. Mana bilayman. Mana bu ham sizniki. Ha. Yani. Ben hani kim şu avtomat yok ya? Sen kendini korku bu yok diyor. Bir İstanbul'da daha nasıl yolcu geliyor ya? Zaz kuzu bu lan? Çıkıyor. O işler tuttu mu aç boşuna?